Rostdan 61500 dan baland qo'ya olmayman. Yo'q, savol 65 ming qo'ying. Rasxod ko'tarmaydi, men to'xtatib ko'ring. Kenay 61 ming dan Zo'r stoyishi material ishlatilganda o'tki, ko'taradi, arziydi. 61500 dollardan ko'piga qo'ya olmayman. Sababini aytadigan bo'lsam, Kenay, chunki meni obunachilarim arzon xonadon qidirib yurganlar bor, ikki xonadonni sotayotganlar, o'shalarga qo'yilib Kenay bitta mashinasini qilib bering. Xo'p, bo'ladi. 61500 ga mashxonadonni Kenay ko'ndirib qo'ydim. Kenay lekin rosa pul tiqib qo'ygansiz. Rosa tiqib qo'ygan. Gapi oppoq remontlar bilan qilib qo'yganlar, ko'rishingiz mumkin. 61500 dollarga menimcha вообще doda narx bo'ldi. Mana buni qaranglar, juda bagatli ko'rinadi demashdan bor. Tashqaridan kelayotgan yerlarda ko'rinadi. Eshiklarni yaxshi ishlab qo'yilgan. Hop, bu yerda bitta hol, chap tomonimizda zal bo'ladi. Ko'rishingiz mumkin zalni, kattaligini juda chiroyli bo'lgan. Mashalloh. Ashuna ko'rayotgan bo'lsanglar, svetlari ham juda chiroyli qo'ygan. Daji bor ekan. Mana bunaqa shkoplargacha sotib qo'yganlar, detskiga qaraydi. Yaxshi narsa. Mashina o'zi ham kamida 500 dollar turadi. Hop, chap tomonimizda bitta spalnis joylashgan, orqada havolanadigan joyiga ega. O'rtada bitta sanuzelimiz kattaligini ko'ringlar. Gap yo'q lekin kafelar zo'rdan ishlatilgan, oq, qora kombinatsiya qilingan. Eng qiziq, Mamutga ham bitta mebel sotib qo'yibdilar. Qaranglar, mashina o'zi ham 1000 dollar turadi. Panoramni oynalarni ko'rasizlar, har bitta xonamizda shunaqa oynalari bor. 61 ming dollarga kelib turib baraka qilib olsanglar bo'ladi. Faqat nima desam bo'ladi, sodalashadigan joy qolmadi, chunki o'zim ko'rdinglar, Kenay bilan rosa sodalash. Undan oldin yarim soat soda qildim. Lakasi keladigan yangi toshli postidan 6-7 kilometr kirganimizda joylashgan. Tusordan o'tganimizdan kimga qiziqsa, mana shu pastga telefon qilib 61500 dollar baraka qilib olsanglar bo'ladi.